Yangi yillarda aka ukalarimiz uchun ustki giyimlarni aksiya joylaridan ko'rsatdik, qo'ldan kelgancha 50% gacha arzonlatdik. Endi navbat oyoq kiyimlari. Urganchimizda yangi ochilgan Optim oyoq kiyimlar do'koniga keldik, ya'ni Farruxbek do'stimizni do'koniga. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Farruxbek aka, sog'ligingiz yaxshimi? Ajoyib, xudo shukr. Avvalambor o'ng bo'lsin do'koningiz. Rahmat ha. Obunachilarimiz yangilik bu yangi yillarda. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xullas, sizlarga magazinimizdagi 50-60% tovarlarimiz narxini shuningni arzonlatib berdik. O'zi avvalan milliy narxi hech kim beravermaydi. Endi bu safargini hech kim ko'paytirmaydi olmaydi inshaalloh. Реальный. Xudo xohlasa. Реальный. 98 ming so'm tushib berdik ko'pchilik tovarlarni. Qarang, obunachilarimizga ularning adresini tushuntirsak, ko'pchilik tumandan keladi, bilmagan obunachilar uchun yaxshilab tushuntirsak. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, bizning manzilimiz Urganchda Xanqa yo'lida 9 ni oxirida bo'ladi. Xanqadan kirib kelaverishingizda, Urganchga kirib kelaverishingizda ikki dona benzin заправка bor. Birisi O'zbekiston заправка si, birisi Garant Oil. Shularning to'g'risida bo'ladi. Optim narxlarda oyoq kiyim do'koni. Agarda siz Urganchdan keladigan bo'lsangiz, BB Med bor, Amos bor. Shularda o'tganingizdan keyin yana ikki dona заправка chiqadi, shularning to'g'risida bo'ladi. Hurmatli obunachilar, Qarang, qaysi marshrut o'tadi deb savol ham beradilar. Qarang, 4 adashmasam keyin 9 ham o'tadi. 9 ham o'tadi. 4 marshruti eshikning to'xtab ketadi ekan. Obunachilar bemalol 4 9 ham minib kelsangiz ham bo'ladi ekan. Agarda rayondan keladigan bo'lsalar, Xazarasi, Bag'at marshrutkалari полный shu o'tib ketadi eshik oldindan. Yo'lning ustidan. Xudo Xullas, xohlasa. Ko'p vaqtingizni olmaymiz. Hozir Farruxbek akamiz do'konga kirib, narxlar bilan o'zlari tanishtirib o'tadi. Qani, ketdik. Ketdik. Ag'abek aka, mana shu ko'rib turgan sabunlaringiz 125 ming so'mdan sotib kelyapmiz. Hozircha sotib kelyapmiz. И bundan keyin ham bo'ladi. Faqatgina 2 kun 29 30 dekabr kunlari 98 ming so'mdan bo'ladi. 31 dekabr kuni ishlaysizmi? 31 dekabr qaraymiz. Xudo xohlasa, Instagramda istoriyamizda aytib o'tamiz. Xudo xohlasa, obunachilar ehtiyojli telefonlashib keling agar 31 kuni ko'rib turgan bo'lsangiz. Qarang, bularni qaysi birisi 98 ming so'mdan? 125 ming so'mliklarimizni ichidaglar hammasi. Ham bular zo'r tarafi, klientlar oson bo'lishligi uchun biza tovarlarimizni deshon chiqarib qo'yamiz. Ha, ko'cha hammi? Ko'chaga chiqarib qo'yamiz. Hozirgi gaplashgan joyimiz bor-ku. Aha. Shu yerda ko'rib olib ketaveradi, xudo Endi xohlasa. Obunachilar gangmi? Bu bahorgimi, kuzgimi bilishingiz uchun bu qishga ekan. Bu eng главный si Ava. Qalin obunachilar hammasi. Materiali qalin. Ko'pchilik nasossizmi deb o'ylashi mumkin. Yo'q, nasossiz, lekin materiali qalin bo'ladi. Xudo xohlasa, endi biz o'zimiz shu narsalardan kiyib yuribmiz ko'chada. Hazat yuribmiz, xudoga shukur. Issiqqina. Hammasi 98, to'g'rimi? Hammasi 98 bo'ladi. Deshon chiqarib chiroylatib qo'yamiz. Размер i nechadan nechacha bo'ladi? Размер i 30 dan 42 gacha bo'ladi. Ha, великан ham bormi unda? Великан ham bor. Zo'r. Именно u gilanch ko'p turibdi. U gim. Bular qarang, bular 65 dan sotganmiz. Подряд 65 dan sotganmiz. 40-41 размер ini 55 ming so'mga tushirdik. Endi shu размер larga kiyadigan obunachilaringiz uchun, o'zimiz ham, siz ham obunachilaringiz uchun yana tushirdik, 45 ming so'mdan bo'ladi. 45 ming. 55 dan 45 ga tushadi. O'zi kommentariyada yozib qoldiring obunachilar, ko'ch tikib berish narxi necha so'mdan bo'lib turibdi? Hammasi 45 mingmi? Materialni pasani tikib bermaydilar bu baho. 40 41 размер esa bo'ldi. 40-41. 45 ming Ha, so'm. Boshqa размер lari 65 dan bo'ladi. Уже ular manimcha qamasa kerak deb o'ylayman. 65 dan. Kelaversinlar, xudo xohlasa. Yetirib bersak harakat etamiz. Harakat etamiz, xudo xohlasa. Ichkariga ketdikmi? Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammaga bayramlar bilan. Keyin Ag'abek aka, Ov. o'shana kirib kelamiz. Yaqinda 125 ming so'mlik sabunlarimizni bular ham 40-41 ni 75 dan скидка ga tushirib. Xudo xohlasa, bular ham bo'ladi. И bu tarafda sabunlarimiz bor. Bular bu tovarlarimiz hozircha o'zini bahosida turadi. Xudo xohlasa, bularni mana planlashtirib turibmiz. Скидка ga tushirsa, yana bir zo'r скидка miz. Qarang, Ben to'xtang, tarafda. To'xtang, qarang, Farruh aka, Labi. bu qarang, bu buni makan 55 ta qo'ysiz, buni 75 ta qo'ysiz. Menimcha 40 41 размер lari 75 ming so'm, to'g'rimi? Ha. Tushuntirib o'taylik, bular 55 ming hammasi. Bular 55 dan avan. Sportda giymaklaringizda сеточный ya tovar тряпочный desangizlar, bunda 55 ming so'mdan bor ekan. Birinchi chetdan bir ko'rib kelinglar deymiz obunachilar. Bular topishgan Topishinglar. 55 ming so'mmi? 55 ming so'mdan. Ina, размер ni farqi yo'qmi bu yerda? Размер topib beramiz, xudo xohlasa. Bor, 42, Размер bor. 43 bor, hang. Размер bor. Ina, bunacha ko'rishingiz mumkin. Bular endi qishki topishkalar. 55 ming so'm. Qarang, Ag'abek aka, ko'pchilik aytishi mumkin, сетка endi kim kiyishi mumkin deyishlari mumkin, lekin shopir og'alarimiz bor, katta mashayda, masalan, ichonda pol bo'lib ishlaydigan og'alarimiz bor. Shular bir zo'r oyoq kiyim bo'ladi bular. 55 ming so'm tutganingiz. Сотки. Aha. Keyin bu tarafda 45liklarimiz bor. Aha. Keyin bu yoqda makaslarimiz bor. Makaslarimizni великан размер lari bor. Ko'pchilik великан kiyadigan og'alarimiz makasda qiynaladilar. Makasda krossovkalarda размер topilmaydi. Bizlarda размер larimiz bor и har xil variantlarimiz bor. Размер lar 45 dan 47 gacha bo'ladi bularni. Lekin dizayn ham zo'r ekan, yaqinroq kelib ko'rsatgan. Aha. Zo'r bo'lsa ekan. Xohlasalar qarasinlar. Yengil ham zo'r, yengil ham ekan. Xohlasalar qarasinlar. Keyin bu tarafga o'tadigan bo'lsak, 75, 75, 95. Endi двойка lar ham bor ekan. Ha, 250 ming so'mdan bularni bahosi. 250. Ha. Zo'r. Xo'p, Keyin bu yana o'tadigan bo'lsak, сороконожка lar bor ekan 85 ming so'mdan. Hozir bir qator kattalarni ko'rsatib bersak, keyin детский larni ko'rsatamiz. Детский larimizdan ham скидка larimiz bor, obunachilar. Ular скидка mi? Bu yerda почти hammasi скидка da. Masalan, qarang. 125 ming so'mdan sotilgan oyoq kiyimlarimiz 98 ming so'mdan bo'ladi faqatgina 2 kun. 29, 30 dekabr kunlari bo'ladi, xudo xohlasa. Qarang, buni ko'rsatib bering. Masalan, ichini мех ini ko'ring, yumshoqqina bo'ladi, qalingina bo'ladi, xudo xohlasa. Подошва lari baland. Arbariya sovuq o'tmaydi, xudo xohlasa. Farruh aka, bu yon tarafdagilarning. Bu yandan ham shu. Bu yandagilar ham мех lari shu 98 ming so'mdan. Мех lar. Мех lari. Keyin bu yandan ham bor. Endi bu obunachilarimizni ko'pchiligi biladi, yomon moda bo'lgan vajdadan. Xo'jasi yumshoq vajda, buni qarang. Shunday, shunday. Ina obunachilar. Keyin ina zoom modellarimiz bor. Zoom modellarimiz ham 1 2 3 yil kiyadigan oyoq kiyimlar. O'zingiz ham sotgansiz, bilasiz zoom modellarni. Endi bularni ichi мех lisidan ham borda. Мех lisi bular 155 ming so'mdan. Мех siz desalar yana 125 ming so'mdan, xudo xohlasa, mening taklifini yetsin berilmaydi deb Farruh qo'yamiz. Aka, faqat arzon oyoq kiyimlar sotiladimi deb o'ylamasliklari uchun krossovkangizdan birga o'sting. Buni endi bilganlar biladi buni. Yo'q, bonalarni ko'rsatib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Bonalarni bilganlar biladi, aytganlardan. Narxi bularniki 250 ming so'mdan. Bundan olib qaraganda sifatli narsa, bular ham arzon narxlarda ko'p. Ish vajangizdan ko'proq akkab qo'ying, Farruh aka. Kajilla obunachilar, shunaqa аккуратный, lekin любой yosh bilan ketadi. Джинсы, Xudo xohlasa. спортивный. Zo'r vajlar bor ekan lekin. Xudo xohlasa. Mana, balandgina bo'ladi, xudo xohlasa. Hazat yeb kiyasa, qishda, bahorda. Bunga начёс kerakmidi? Bunga начёс kerak. Maqtamoq ham shart emas. Og'alarimiz biladi o'zi. Ha. Xo'p, bu yon tarafdan yangilik. Bu yon tarafdagi tovarlarimiz ham скидка berib ko'pmiz. Bu yer ham shu 125 likdan bo'ladi. Ichi мех lardan. 98. Bular ham 98 ming so'mdan. Bu ham oq oq vajni yoqtiradigan obunachilar uchun ham har xil turdagi oqlar bor ekanda. Подошва lar ham, poni ham beri oppoq. Qoralar ham hammasi bir xil narx, axang. Ava. Bo'ldi. Hammasi bir xil narx. Keyin ag'a, qarang. Великан размер kiyadigan og'alarimiz ichi мех ini topishda qiynaladilar. Shuning uchun ham великан размер larda ikki ko'pmiz krossovkalarimizni. Bularning ham narxi o'zi 130 ming so'mga sotibmiz. Bular ham 98 ming so'mga tushadi. Obunachilar, 45 размер bormi? Bor. 46 bormi? 46, 47 dan bor. 47 размер obunachilar, siz модный vash topib olmaydi deysizmi? Endi xudo xohlasa kelib Farruh akamiz do'konini topaverasiz seni. Xudo xohlasa. Lobutin demadi, nima deydi? Ha. O'zi, ha, ina, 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 ina. Lobutinlar O'zim- banda. Keyin makaslarimiz. Bular ham ichi мех li. Lekin yumshoqqina vajang. Yumshoq, havo. Hazit kiyadilar, xudo xohlasa. Yumshoqqina vajina. Ko'ring, necha so'mdan berasizmi? 125 dan edi, bular ham 98 dan. Endi 98. Endi 98. Faqat 2 kun. Faqat 2 kun. Размер i bor, hang. Размер bor. Farruh aka ertaga qiynalib qolmadi, yo do'palashma bo'lib 7000 qoladi bilmasin lekin obunachilar. Topib berish harakat etamiz, xudo xohlasa. 70-80 dan kilometrdan keladigan bo'lsangiz, aytaylik, bir telefonlashib keling obunachilar. Balkim qolgandir, balkim qolmagandir, shuning uchun. Baribir, masalan, sizning ham auditoriyangiz katta, Alloh ziyoda etsin. Ova, shuning Keyin uchun bir bu telefonlashib tarafda- kelsalar, o'rtanib bilmaydilar. Pastda telefon nomerlarimiz yozilgan bo'ladi. Keyin ag'a, bular чистый Xitoy bo'ladi. Чистый Xitoy, Xitoy narsasini obunachilar ham yaxshi biladi. Yumshoq. Yumshoqqina bo'ladi, xudo xohlasa, hazat kiyasa, har biri to'zadigan emas. Ya, Bulardan светлый. ham размер lari 40 dan 44 tacha bo'ladi. Размер lari ikki xil rangi bo'ladi. Коричневый, qorasidan bo'ladi. Xudo xohlasa, qishda ajab issiq. Necha so'mdan berasiz? Bular 155 dan. 155 bitar размер bor. Bor. Bitari 155 dan размер i bor. Keyin bu yon tarafda qachonda? Bu yondan. Ava. O женский ham bormi? Женский ham bor, qizlar uchun ham bor. Yine женский ham bor ekan. Ichonda boshqa ochilmagan modellarimiz bor. Xudo xohlasa, obunachilar kelsinlar, ular ham ochib ko'rsatib beramiz, xudo xohlasa. Toza toza, zo'r zo'r modellardan bor. Hali yechilmagan modellardan bor. Yo'q, подростковый makan Lobutinlar ham bor ekan. Подростковый adashmasam, Ava, подростковый. Ina подростковый lari. Xo'p. Keyin bu yerda hozir 130, 140 sotilib turibdi, 110 sotilib turibdi. O'shaday xonadagilar, насос lar hammasi подряд 98 ming so'mdan. Tutganimi? Tutgani 98 ming so'mdan. Buni ichida menimcha ya борцовка belentlar ham bor ekan. Bor. Krossovka adiklar ekan. Imuni ko'rsangiz, imuni ko'rsangiz, imuni qo'ysangiz, imuni ko'rsangiz. Bolalar hazatib kiyadi ku bu, Xudo tanka. xohlasa. Alyaskaga ketaveradi, to'g'ri kiyadilar. Shuni. Ham начёс li, ham imberi Модный. mochalkali-da, yumshoq. Qalin o'zi. Bu ham bu. Ha, universal ekan. Размер Три в bor. одном, четыре в одном deganlar shu bo'ladi. Точно, Xudo xohlasa. точно. Orqa tarafdagilar ham shu 98 mi? Bular ham shu 98 ming so'mdan faqatgina 2 kun. Yaqinlashtirib orqani ko'z tutib obunachi ham ko'rib olsin. Ichida aniq bilaman, yaqadonlar dim ko'p. Xudo xohlasa. Hali bularda коробка da ochilmaganlar bor. Ular ham ochib ko'rsatamiz inshaalloh. Xudo xohlasa. Obunachilarimiz ish vaqti, ish kuni nechida aytadilar? Ish vaqti har kun ishlab turibmiz. Hozircha без выходной har kun ishlab turibmiz. Ertaga birinchi kun ham ishlaysizlarmi? Xudo xohlasa. 10dan soat 10dan kechki 10gacha ishlaymiz, xudo xohlasa. Kechki 10mi? Kechki Ha, 10gacha. Ishdan chiqib ham kelaveradilar unda. Ha, xudo xohlasa. Shuni ham planlashtirib ko'p ko'pmiz. Obunachilar, telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz, bemalol bog'lanib kelaverasizlar. Endi oyoq kiyimni bolalaringizga kerak bo'ladimi, opa singillarimiz ham yoki og'alarimizga kerak bo'ladimi, великан dan tortib kichkina размер gacha bemalol Farruh akamizni do'konidan topsangiz bo'ladi. Xudo Farruh aka, savdoga barakalla. Salomat bo'ling. Hurmatli obunachilar, agarda oyoq kiyim bo'yicha ko'proq ma'lumotga ega bo'lsak bo'lsangizlar, xudo xohlasa, biz ham pastda YouTube kanalimiz yozilgan. Shunga obuna bo'lib qo'ysangizlar, xudo xohlasa, ko'proq modellarni YouTubeda ko'rsatib borishga harakat etamiz sizlar uchun. Obuna bo'lib qo'ysangizlar, bizlar ham xursand bo'lamiz, xudo xohlasa. Sog' bo'ling, Salomat bo'ling. Salomat bo'ling.